Safa abi, yaxshimisiz? Bo'lyaptimi? Bulaylar chiqaryapsizmi? Nech pullar bo'lib qoldi pena bulaylar? Jamanda. Ha, menga qarangchi. Nech pullar qoldi? 1000dan qoldi. 1000dan qoldi. 1000dan? Yo'q, buni qimmat aytmang, biz obunachilarga arzonroq ayting. 1000dan emas, o'tdimi? Sizga nima kerak men endi? Taqalar. Taqalar. Musofa kim o'g'li? Taqalar. Ha? Tog'ola. Musofa tog'ola. Mana shu sektoridagidan bola mana shu Musofa bey bo'ladi. To'g'ri Musofa bey, rahmat. Rahmat, rahmat. Hurmatli obunachilar, Rossiya Toshkent, Toshkent Rossiya yo'nalishlari bo'yicha UzAvtotrans davlat tomonidan avtobus xizmatlari yo'lga qo'yilibdi. Ekranda telefon raqamlar qoldiramiz. Batafsil ma'lumotlarda telefon qilib olishingiz mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Vodiy Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Aziz obunachilar, bugun biz Andijon viloyati Paxtaobod tumanidamiz. Hurmatli obunachilar, bilasizlar, pena blog ishlab chiqarish seximiz bor. Yaqin bir oy oldin sizlarga videorolik ham taqdim etganmiz. Ya'ni ishlarni boshlamoqchimiz, xudo xolasa zakalatda qabul qilamiz deb. Xo'p. Juda ko'p zakazlar olingan. Ya'ni bir oy o'chiritamiz, hurmatli obunachilar. Kommentarlarda o'qib qoldim. Muhammad Sodiq, pena blogda qachon chiqarishni boshlaysizlar? Qachondan zakaz bersak bo'ladi deb yana kommentarlar tushibdi. O'tgan safar videomizni ko'rmaganlar. Akalar, ishlar boshlangan. Hozir 5 ming atrofida zakazimiz bor, ya'ni 1 oy. 1 oydan keyingalikka zakazlar olinadi. Ya'ni hozir mana mart oyimi, fevral oyini 15-lariga blogingizni olib kelsangiz, 15-20-lariga blogingizni olib kelsangiz bo'ladigan qilib zakazlarni olaveramiz. Bizda qanaqa razmerlar bor? Ko'pchiliklarni bilmaganlar uchun, ya'ni sizga 40li razmer juda ko'pchilik 40 li razmerda sab yurar ekan. Devor asosan o'z pena bloklar, bunaqa bloklar 63x320 razmerda bo'ladi. Endi biz talablarga binoan 40x50x20 razmer qilganmiz. Ya'ni bunaqasiga 40 devor o'rakaningizda 40 razmerda tushadi. Buni qolplarimiz ham 1 2 3 3 ta qolpimiz bor ekan bunaqadan. Endi 63x320 standartdan mana asosiy blokni razmeri bu. Bundan bizda 5 ta bor ekan. Shunaqa ishlar boshlangan. Yo'lga qo'yish jarayonida mana hozir qo'yilibdimi? Mana ko'rgandan keyin уже bu yoqqa saqlanib ketyapti. Tayyor bo'lganini уже qaranglar mana. Qolipdan chiqqanini olib ketishdi. Subhanalloh. Qolipdan chiqishiga уже bloyni urgani olib ketibdi. Zakat bergan odam. Mana shu holatda chiqyapti. Bu hali cho'tki qurimagan, bir 10 kun kerak bularda cho'tki qurishiga, chunki o'zi endi quyosh chiqishni boshladi-yu bildilar-u. Shunaqa, endi quyosh chiqishni boshladi, shuning uchun bir 10 kun atroflarda quriydi. Keyin mashim tang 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 deydigan bo'ladi xudo xolasa inshaalloh. Shunaqa, endi gap so'zib o'tirmaymiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlar o'zgargan, chunki bilasizlar, tovar juda qimmatlab ketgan. Bizga keladigan tovarlar endi buning ichida gips ham boshqa qo'shiladigan narsalar ham bor. Shular qimmatlaganiga, o'sha hamma narsa qimmatlangan hisobiga narxlar ancha qimmatlab qoldi. Xo'p, 40 50 20 razmerimiz material ham ko'p ketadi. Ikkagan buni chiqarish ham ozgina qiyinroq bo'lgani uchun buni 9700 dan joyida zakaz olinyapti. Joyida 9700 dan zakaz olinyapti. Endi 63x320 standart razmerga 9,5 mingdan zakaz olinyapti. Endi Muhammad Sodiq 8,5 mingga sotishyapti desa, bilmadim, hurmatli obunachilar. Men boshqalar bilan anaqam yo'q. Endi bizga qanaqa ustana aytsa, shu narxda sotamiz. Shunaqa qiziquvchilar bo'lsa, yaxshi blok chiqarib berishimiz xohlasalar, inshaalloh ertaroq zakaz berib qo'yinglar. Hozir mart oyiga qilib bera olmaymiz. Aprel oyini ham 15-lardan keyinga tayyorlab beradigan qilib zakaz olaveramiz. Telefon raqamlar mana shu yerda bo'ladi, bog'lanishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarga keladigan bo'lsa, dastlabki xizmatlarini telefon qilganingizda kelishiladi. Deli asosan endi Andijonli akalarimiz bo'lsa, Andijonda boshqa tumandagi, hozir mana shu yerda olingan 5 ming zakaz ham Andijonda boshqa tumanlarga ham bordi. Masalan, shahar tomon bor, Balasi shu tomonlardan olingan zakazlar ham bor. Shuna hisobiga endi boshqa viloyatlar, Namangan, Farg'onalarga yetkazib berishga qimmat olib ketgani uchun u tomondan uncha zakaz olinmayapti. Telefon qilsanglar,
Isuzu furalar diye bir gaplaşıyor. Ben de biz önceden beri furalar bilen Isuzu ile birleşe gelmişken az sonra gaplaş veriyoruz. Yol kısaları dedim. Sizler ki makroğa çüşerdi. Şuna kadar biz genelde yoruklaşmıyorlar.